Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar Bahrom Muz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bahrom Muz kanalidan Kamina Yusupov Bahromjon. Hurmatli fermer akalar, dehqon akalar va bog'bon akalar, sizlar uchun bugun ya'ni sizlar traktorlaring bor, ya'ni katta-katta Aryon, shunaqa traktorlaring bor, ularga omoch yo'q. Ya'ni ba'zi insonlarda bor, ba'zi insonlarda yo'q. Agar sizlarga shunday omoch kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa videoni davomida ko'rasizlar. Sizlarga xudo xolasa telefon raqamlari bilan hamma-hammasini joy-joyida qilib chiqarib berganmiz. Video rolikni men olmaganman. Shuning uchun nima deydi, ma'lumotlaridan beradigan bo'lsam, xudo xolasa sizlar uchun borib, joyiga borib, addushi bir normalni qilib sizlarga video rolik qilaman. Xudo xolasa galdagi videolar davomida agar kanalimizga yangi bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yasizlar, ya'ni bundan galgi videomizni chiroyli bir chotkilar birinchilardan bo'lib ko'rishga sababchi bo'lasiz. Albatta like bosasizlar, like sizlardan bu hech qanaqa bu pul ham olmaydi, hech qanaqa bir vaqtlaringiz ham olmaydi. Shuni like bosib qo'yasiz, bo'ldi. Bu like misol uchun odamlarga misol uchun qanday desam bo'ladi? Kimdir qiziqadi omochga, ya'ni yer haydaguvchi omochga qiziqadi, shuni internetdan izlayapti. Sizlarni like'laring sabab u internetdan tezroq u uchun tavsiya bo'ladi. Ya'ni unga tezroq YouTube tavsiya qilib beradi. Shuning uchun like'ni hech qachon ayamaysizlar. Agarda dehqon akalar bo'ladigan bo'lsa, yo'llaringda traktorchi akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, shuni strelkani bosasizlar. Telegram ijtimoiy tarmoq, WhatsApp, Instagram shunaqa ijtimoiy tarmoqlar bor. Shunga shuni silkasini berib qo'yasizlar, xudo xolasa ko'rib zakaz beraverasizlar. Xudo xolasa mana shu ekranlarda telefon nomerlarini tiniq qilib chiqarib beramiz. Zvonit qilasizlar, sizlarga xudo xolasa chiroylilab narxnavosini, nimalarini bundan galgi videolarda bir chiroylab borib ustida olmoqchiman. Hozirda sizlarga buni shunday yetkazib qo'ymoqchiman. Agar kerak bo'lsa, bugun ertaga kerak bo'lib turgan bo'lsa, vaqtliroq chiqarmadi-da demaslik uchun sizlarga ulashyapman. Bizdan uzoqlashmaysizlar, xudo xolasa videoni yon boshlatib olib, hech bo'lmasa 1 minut vaqtingiz menga ajratganingizga rozi bo'lib qo'yasizlar. Bizdan uzoqlashmaysizlar, qaymiz ketdik. Mana puli, mana ovdorga puli ko'rdik. Alhamdulillah, zinga shukur. Hamda yasayapmiz mana, sotiladi. To'rttalik og'dorma pilik. Yerda ham og'doradi, o'zi ham og'dorlaydi. Zavod ko'taga tepadi, zavodskoydan yengilroq. Kilogrammini nima qildik? Yengilroq. Ko'tarishib ko'rdi. Mana bular ham eddi-neddi, mana yechiladi, limo, mana bunaqa tishlari yerga sanchiladigan. Sotiladi, xudo xolasa. Zavodskoydan yengil, qulayligi ham yo'q, yaxshi. Mana 3talik ham bo'laveradi, mana yerdan ajraydi mana. Kichikroq texnikalar bo'lsa 3 ta.